بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمات لي قرآن مخلص لاري قرآن اقشنا ارغانامز دي بنام لنجان درس مزنين نوبت تجي صعنا ندوم اترامز بغن سزلار بلان عصر سورة سنة قائد لاري بلان تانشب اترامز كعب الأحبار shunday deb marhamat qilgan ekanlar, Qur'onni lozim tutinglar, chunki u aqlga fahm beruvchidir, hikmatga nurni ziyoda qiluvchidir, Alloh taoloning oxiriga nozil qilgan kitobidir, undagi barokotni ulug'ligi sababli uni tilovat qilish va unga quloq tutish eng ulug' ibodatlardandir. Va uni ta'limi bilan mashg'ul bo'lishlik, ya'ni uni o'rganib, o'rgatishlik bilan mashg'ul bo'lishlik toatlarning eng buyukidir, buyuklaridandir. Qur'on ahli uchun darajalarning eng oliysi va hamma yaxshiliklar bekamu ko'st beriladi deb marhamat qilgan ekanlar. Alloh taolo mana shu yerda zikr qilingan barcha xislatlarga daxil bo'ladigan Qur'on o'quvchilaridan bo'lishlarimizni Alloh taolo nasib aylasin. Bugungi darsimiz, demak, Asr surasi. Bu sura hajm jihatidan qisqa bo'lishiga qaramasdan ikkita uchta kalimalar borki, mashq ko'proq mashq qilishimizni talab qiladigan suralardandir. Mana shu suradagi shu kalimalarni yaxshi chiqarib ololsak, boshqa joydagi, boshqa o'rinlardagi kalimalarni chiqarishlik oson bo'ladi, chunki tilimiz mana shu joyda ancha mashq qilib, o'sha mushaklari, muskullari yumshashib, aytgan joyimizga boradigan bo'lib qoladi. بسم الله الرحمن الرحيم درس باشنش تعالدن بمرتبة تلاوات خلامس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر mana shu kalimani ustida ko'p ishlashimiz kerak bo'ladi. Birinchi kuzatilishi mumkin bo'lgan kamchilik va bo'lib qolishligi, val asr bo'lib o'zbekcha bo'lib qoladi. Labimiz ikki labdan chiqadi va lomni qalqalaq qilib qo'yish ehtimoli kuchli bo'ladi, ya'ni val asr val bo'lib qolish ehtimoli bor. Val mana shunday sukun qilamiz. Aynni mahrajidan chiqarishga harakat qilish kerak, asr bo'lib qolmasligi kerak. Ana endi asosiy kuzatiladigan kamchilik mana shu sob bilan ro harfida bo'ladi. Kuzatiladigan kamchiliklardan sod sin bo'lib qolishi mumkin, yoki qalqala bo'lib qolishi mumkin, yoki yo'g'on qilaman deb ustiga fatha berib yuborishimiz mumkin. Ya'ni noto'g'ri o'qishlik, masalan, val asr bo'lib qoladi. Val asr as ingichka bo'lib qoladi. Val as yo'g'on qilishimiz kerak. Sotda rohova sifati borligi uchun sirg'altirishimiz kerak. Val as mana shunday.
والعصر mana shunday bo'lib qolish ehtimol bor. Valasr roni yo'g'on qilaman deb sotni ham yo'g'onni bildiraman deb sotga fatha berib qo'yiladi. Valasr aso emas valas tez o'tib ketishlik bilan rohovasini bildirmagan bo'lamiz. Valasr desa bo'lmaydi. Valasr asosan o'qilinadigan holat mana shunday. Valasr valasr emas valas sotni sirg'altirib keyin roga o'tamiz. Valasr mana shunday. Valasr bu sekin o'qiganligim uchun mana shunday eshitilyapti. Sotga kuch bermasdan sirg'altirishimiz kerak. Rohova sifatini kuch bermasdan yengillik bilan. Agar kuch beradigan bo'lsak, tashdidli sotga o'xshab qoladi. Ya'ni valasr desa bo'lmaydi. O'sha rohovani beraman deb mana shunday o'qib qo'yish holatlari ham uchrab turadi. Valasr emas والعصر مانا والعصر مانا شنو تلفظ قلنا هذا؟ إن الراء ديجي كم تليك؟ حالك إيد كنا مزدي أجر صوت نسين خبويسيك رنيم إنك شيخ بويش ليك مز؟ ويانا بر كم تليك؟ الراء عموما إيش تلمي قلاد أير ملاردة؟ مثلا والعصر مانا شنو ديت ملاد؟ والعصر الراء عموما إيش تلمي ده؟ الراءنا بيني صفات بار وشانا بلدرش كيرك هم جرين صفات بار بنده والعصر انا برمدت ار ار انا شو والعصر وشان دي بلنش كيري عموما تاينليغي يوبشيب قالشليغي يوكي عموما ايشتلماسليغي ممكن ماس اساسي كوزاتيليش ممكن بوغان كامچيليك مانا شو لكن مبادا اولاب كيتادغان بولسك اوندا را انگلیشگه بولادي ترقيق بولوب اولانادي لكن اوشانده هم صوتني روخاوا صفاتي يقال بلنادي مثلا والعصر انا شندي والعصر ان والعصر انا والعصر بسبب ميد والعصر والعصر انا شندي تلفظ قلنا ان الانسان لفي خسر ان حمزاني قطق чыгарамыз نونни تشديدли бўлганлиги учун бир муддат ушлаймиз innal bo'lib lom qalqala bo'lib qolish ehtimoli bor. Innal emas, innal in mana shunday. Insanada singa ixfo singa bo'lish kerak, ya'ni o'sha tilimizning uchiga kelish kerak. Ma'lum miqdori burundan dimoqdan chiqadi, lekin mahraj s da turish kerak. Ayrimlarda insana bo'lib qoladi. Nga innal insana emas insana ingichka qilinadi lafi bu onson mana endi asosiy yana bir kalimamiz husr bundagi e'tibor beradigan jihatimiz hozirgi aytganimizdek asr kalimasidagi sin bilan roga e'tibor beramiz asosiy kamchilik qanday mana bunday o'qilinadi husr lafi husr mana shunday qilib qo'yish mumkin. Ya'ni sinni rohova sifati yo'q. Xus yoki xoda zamma borligi uchun husr bo'lib qoladi. Husr. Sinni mahraji joydan chiqmasdan labimiz zammada qolib ketgan holatda zammaga moyil bo'lib chiqib qolish ehtimoli bor. Husr. Xo zammali xu deb to'la aytib olamiz. Sinda labimiz joyiga qaytish kerak mahrajdan chiqishligi uchun xus mana shunday xus xus emas xus shu holatda mana shu sirg'alishi demak rohova ham bo'ladi ayni paytda shu sifat ham haqqi ado qilingan bo'ladi endi ro to'xtasak agar vaqf qilsak ro sukunli bo'ladi qoidasi bo'yicha rodan oldingi harakatga qaraladi agar sukun bo'lsa bu ham sukun bo'lsa undan oldingi harakat qaraladi zamma bo'lsa demak ro tafxim bo'ladi ro demak yo'g'on o'qib to'xtashimiz kerak to'xtaydigan bo'lsak xus r mana shunday sinni rohovasi berib olgandan keyin og'zimiz yana ichkarida tafxim ya'ni yo'g'on bo'lishi kerak roni yo'g'on etish uchun xus r xus r mana shunday xus r xusr bo'lib qolishi mumkin xusr unda hech qaysi harfi sifati ado qilinmayotgan bo'ladi. Husur bo'lsa zammaga muallif qo'yilgan bo'ladi. Roni ham tafximi yo'qolib qoladi. Shuning uchun
Xusr. Xusr. Bunda ham o'sha yengillik bilan sirg'altiriladi. Sin agar kuch bilan sirg'aladigan bo'lsa, bu ham tashdidga o'xshab qoladi. Masalan, xusr emas, xusr emas, xusr. Go'yo sinda to'xtaganday bo'lamizda roni ulab yoramiz. Xusr. Xusr. Ana shunday. Endi bu o'zi roni chiqarish ham qiyin harf, buni takririga juda e'tiborli bo'lish kerak. Shuning uchun mana shu ikkita kalimani chiqarish sal mushkulroq, lekin ko'p mashq talab qiladi. Mana shu ikki kalima chiqib olsa, boshqa kalimalar juda ham oson bo'lib qoladi tuzatishligimiz. Bu yerda ham xuddi shunday. Mabodo ulab ketadigan bo'lsak, ro kasrali bo'lganligi uchun tarqiq bo'lib husrin illallazina bo'ladi. Husrin, lekin shunda ham singa e'tibor berishimiz kerak. Husrin bo'lib qolish kerak emas. Husrin. Husrin. Illallazina amanu va amilus solihati va tawasaw bil haqqi va tawasaw bis sadr. Illallazina hamzalarga e'tibor beramiz. Qattiq chiqishiga zinada chuchukcha z zina bo'lib qolmasligi kerak yoki illalladina bo'lib dal bo'lib qolmasligi kerak. Amanu hamzaga e'tibor beramiz bu yerda ham. Amanuda nunni madaga e'tibor qaratishimiz kerak chunki undan keyin vav kelayotganligi uchun cho'zilmasdan vavga ichiga kirib ketib qolish ehtimoli bor. Amanu va amilu bo'lib. Amanu yoki amanu va amilu bo'lib. Amanu va amilu. Amanu cho'zib olib keyin va ni aytishimiz kerak. Va amiluda va amilu bo'lib qolmaslik kerak. Yana kuzatiladigan xato lamda, mana shu va amilu degan lamda dimoqdan chiqib qolishligi. Chunki oldida mim kelganligi uchun bu yerda ham dimoq ketib qolish ehtimoli bor. Va amilus bo'lib qoladi. Nus mu emas, lu. Shunga e'tibor qaratamiz. Va amilus lu. Mana shuni chiqish kerak. As-solihati. Ha, sodda demak, labimiz so bo'lmasligi kerak va yo'g'on bo'ladi. Va amilus so. Va amilus so bo'lmasligi kerak. Va amilus so. Demak, so yo'g'on itboqi bor, buni isti'losi bor, shuning uchun yo'g'on harflardan buni ham so deb yo'g'on qilishimiz kerak. Hani chiqarishga lamdan tayyorgarlik bo'lganligi uchun lamning kasrasi e bo'lib qolish ehtimoli bor. As-solihati bo'lib qoladi, le. Shunga e'tibor beramiz, li bo'lish kerak. As-solihati. Vatavasov, vatava bo'lib qolish ehtimoli kuchli. Vatavasov emas, vatava. Vatavasov. Bu yerda vav ham ta ham ingichka bo'lganligi uchun sodni ham vatavasov bo'lib qolish ehtimoli bor. Vatavasov emas, vatavasov. Soni fathasini aytib olish kerak. Va ta va so bo'lib so ham bo'lmasligi kerak. Va ta va so so bil haqqi, ya bil haqqi bo'lmasligi kerak. Bil bil va lamni qalqala qilmaslikka e'tibor qaratish kerak. Bil haqqi bo'lib qolish mumkin. Bil hani yo'g'on qilib qo'ymasligimiz kerak. Bil haqqi bo'lib qolish ehtimoli bor. Bil haqqi emas, bil haqqi ingichka. Va tawasaw bis sabr. Va tawasawni aytib o'tdik. Bis sabr. Mana bu yerda sotga kuch beramiz. Tashdidli bo'lganligi uchun yaxshilab bildirib olgandan keyin bu ham sal murakkabroq-ku, lekin oldingi ikkita kalimadek emas, chunki bu yerda sirg'altiradigan sifat emas, qalqala bo'lganligi uchun o'tib ketish oson. Bis sabr, mana sabr, mana shunday. Faqat e'tibor beradiganimiz bu yerda to'xtaganimiz uchun ro tafxim bo'ladi. Undan oldingi sod ham
istiyalo yo'g'on ikkala yo'g'onni orasida ba ingichka harf qolib ketdi. Ikkita yo'g'onni yo'g'onligi urib ba ham yo'g'on bo'lib qolish ehtimoli juda kuchli. Masalan, biz sabr bo'lib qoladi. Saburu, sabo emas, sodi. Sodan keyin b'ni yoyib olib, sodi, keyin r'da yo'g'onlashamiz. Biz sabaru, sabaru. Mana shunday talaffuz qilinadi. Ba'ni ichki qilaman deb sabr bo'lib r ham ingichka o'qimaslik kerak. Asosiy tushuntirishimiz lozim bo'lgan kamchilik, ya'ni kuzatilishi mumkin bo'lgan kamchiliklar mana shundan iborat. Yana bir narsa, mabodo o'sha yosh ulug'larimiz bo'lsa yoki nafassiz shu oxirgacha yetkazish qiyin bo'lganlar, va tawasaw bil haqqo deb to'xtab olib, yana shu joydan davom ettirib ketsa bo'ladi. Lekin bu holatda to'xtasak, qof qalqalaga aylanadi, ya'ni sukunli holatga aylanganligi uchun bil haqqo mana shunday to'xtab olishimiz kerak. Va tawasaw bil haqqo mana shunday to'xtab, va tawasaw bil haqqi va tawasaw bis sabr bo'lib talaffuz qilinadi. Albatta ro'lani bayniyasini azgina bilintirib qo'yishimiz lozim. Qolgan kamchiliklarni shu tinglashligimiz davomida tuzatib boramiz. Endi navbat siz azizlarga qo'ng'iroqlarni kutib qolamiz. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nay, dan Gulnara. Ye. Boshlang. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إيه يا شيخ ما شاء الله. يا شيخ جدي أمي عشى وتكن سفرام. Sizni tinglagan edik. Ko'z tegmasin, bu yog'i ham yaxshi. O'sha roni sal bayniyasini bildirib qo'yish kerak. Vallo asr emas, asr. Roni sal sirg'atib qo'yishimiz kerak. Illal ladinada illa ko'p ushab qoldingiz. Qolgani yaxshi, ko'z tegmasin. Rahmat. Salomat bo'ling. Birinchilar qatori tushibsiz bugun ham. Rahmat. Salomat bo'ling. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz yaxshimisiz, tinchimisiz? Ha, rahmat. Men Surxondaryodan Abdurahmon. Boshlayvering. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ياسين صدق الله العظيم. ياسين كوستي ماسن حماس جويدة رحمت كورك يا سلامت بولين حماس يا حس بولد نعم تصابر خاب خاب السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. تشكيلنا سنجر. سنجر قدك يا بوش لورين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يعشى xavflar yaxshi, lekin hozir o'sha aytib o'tganimiz endi bular juda nozik xatolar, shuni ustida ozgina ishlash kerak bo'ladi. Xo'p, suraga o'tishdan oldin birinchi o'sha bismillahir rohmani da kasrani yaxshi bildingiz, sal rohmanur ga o'xshab eshitildi. Keyin val asr sotni sal sirg'altirish kerak. Royiz yaxshi, bayniyasi yaxshi chiqdi-ku, lekin sotniki undan ko'ra sal bilinar bilmas ko'proq bo'lish kerak. Ya'ni rohava sifati bayniyaga qaraganda sal ko'proq sirg'aladi. Val asr ya sotni sal ushin val asr. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, innal insonada ixfo yaxshi chiqmadi. Orqaga ketib qoldi, tilni uchiga olib keling. Insani sinni xili kelish kerak. Xusrda o'sha tez o'tib ketib qoldingiz. Xusr. Xusr. Mana shunday xusr. Shu demak rohovasiga e'tibor berasiz. Va amilu soda so bo'lsin. Sal o'roq bo'ldi o. Va amilu solihati. Keyin balki menga yaxshi eshitilmay qolgandir. As-solihati da ha eshitilmadi menga. Ha yumshoq yumshoq ha bo'lib eshitildi. Shunga yana bitta e'tibor berib qo'yasiz. Keyin va tawasau bis-sabr da sabr. Buni tabiiy nima qiling? Sizga zammaga moyil bo'lib qoldi. Sabr bo'lib qoldi. Sabu. O'sha yo'g'onlikni hisoblaganmi yoki zammaga moyil degan ma'nodami? Sal zammaga moyil bo'lib qoldi. Sabr bo'lib yoyib olib keyin ro'n aytingiz. Sabr. Harflaringiz yaxshi qolgan. Endi bu nozik xatolar, buni endi ko'proq ishlashimiz kerak bunda. Salomat bo'ling. Ha. Rahmat. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Toshkentdan Dilshoda. Boshlayvering. Boshlayvering odamlar. Ha, boshlang. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أخي هوب سيز أساسا وشي رد سال إشليسيز هوغان حماس يا أخي مثلا
labni ko'p ishtirok etish kerak emas. Bismillahir rohmanir rohim. Vovni hidi kelib qoldi roda. Bismillahir rohmanir rohim din. Keyin val asu bo'lib qoldi. Val asu r'ga tilimiz tegish kerak edi, tanglayimizga bir marta tegish kerak. Haliga ko'payib ketib, takriri ko'payib ketadi deb qo'rqqandan bo'ladi bu. O'sha temiy qolish ehtimoli bor. Sizga o'shanaqa bo'lib qoldi, masalan, val asr bo'lib ketmasin deydi, val asu. Go'yo inglizcha, ingliz tilidagi r bo'lib qoldi-da. O'shani tanglayga tekizishga harakat qiling. Bir marta tegsin. Val asr, mana ar, ar, mana shunday. Ar emas, ar. Xusrdan xuddi shunday, faqat sinni sirg'altirib oling oldin. Tez o'tib ketib qoldingiz, rohova sifati bor. Sirg'aluvchi degan xusr, xusr, mana shunday. Xusr bo'lib inglizcha bo'lib qolsin. Xusr. Va illallazina da za yo'g'on bo'lib qoldi. Illallazina bo'lib. O'sha zina zi qilib ingichkalashtiramiz. Illallazina. Va tawasawda o bo'lib qoldi boya aytganimizdek va tawasaw bil haqq emas so emas saw va tawasaw ikkala ham xuddi shunday saw bo'lib aytilsin. Qolgan joylari yaxshi ko'z tegmasin. Rahmat. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Navoiydan Malika. Boshlayoring. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'ashr. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إيه ما شاء الله. يخش. يخش إزاي كده؟ أولد. إيه يخش. Aynni sal sirg'atiring, xo'p? Xay. Qolgan hammasi yaxshi, faqat o'sha aynni, masalan, a'uzu sal sirg'atsin-da, a'uzu bo'lib qoldi. A'u emas, a'uzu. Wal asr ham, masalan, wal asr bo'lib qoldi, wal a sal sirg'alsin. Xo'p. Va amilus solihati degan shunaqa, va amilu emas, va amilu sal sirg'alsin. Solihatida ha yaxshi chiqsin. Sal ha ga o'xshab qoldi. Xo'p. Qo'ygan harflaringiz, harakatlar juda yaxshi ko'z tegmasin. Rahmat. Salomat bo'ling. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz yaxshimisiz? Rahmat. Surxondaryodan Bekmirzo. Boshlayvering qaraka. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق Yaxshi. Xo'p, birinchi oyatni yana ulingda. Birinchi oyatni ikkinchi oyatga. Val asri
الْإِنْسَانَ لَفِي خُسْرٍ. Yaxshi. Ro sal yo'g'ondek eshitildi bo'ya. Unaqa bo'lmagan ekan, yaxshi hozir. Xusrda sal xusr. Sinni yana sal sirg'altiring. Sinni? Ha, sinni. Xusr. Mana shunday talaffuz qiling. Xusr. Ha, keyin r'ni labizni zammaga nima qilmayin? R'da sal zammaga o'xshab qoldi. Xusr. Ichkari to'ldi. Xusr. Xusr. Ha? Labiz bir sal zammaga chiqyapti, bu yoqqa chiqyapti. O'sha chiqmasin. Xusr. Mayli, so'z. Yaxshi qilasiz. Keyin va amilus solihati deyinchi. Va amilus solihati. Nus. Dimog'ga sal ketib qoldi. Va amilu bo'lsin. Va amilus solihati. Va amilus solihati. Yaxshi, mana shu yaxshi chiqdi. Qolganini hammasi joyida. Mayli, rahmat ustoz. Salomat bo'ling, ko'z tegmasin. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, Farg'onadan Abdulloh. Farg'onadan Abdulloh qora aka, boshlang. Lal asr. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Hey, Yashin. Kustemasin, sizga ham juda ham yaxshi. H harfini ozgina ishlaysiz. Xo'p. Bismillahir Rohmanir Rohim bo'lib qoldi. Ha, Rohim H bo'lsin. Keyin r'laringiz juda ham ko'payib ketmasin, xo'p? Xo'p. Bitta ayting, val asr. Qani bitta aytingchi? Val asr. Yaxshi. Val asr bo'lib ko'payib ketmasin-da. Mana shu yaxshi. 3-oyatda illal ladina amanu sal cho'zib qo'ying, o'sha cho'zilmay qoldi. Nu cho'zilmay qoldi. Xo'p. Va amilus solihati degan ham xuddi shunday yumshoq ha bo'lib qoldi. Xo'p, rahmat. Shuni tuzatib qo'ying, qolgani yaxshi, ko'z tegmasin. Rahmat qora aka. Salomat bo'ling. Katta qoralardan bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jahongir qora aka. Eshitaman? Jizzaxdan Latif Mansurman. Mansur qori aka, boshlang. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Yaxshi. Ko'z tegmasin. Rasa ishlaganingiz bilinib turibdi. Faqat ozgina mubolag'a bor ekan sizda. Aha. O'shani chiqishi juda ham yaxshi, ana u haliga usulini yaxshi o'rgangansiz, lekin to chiqarib olguncha mubolag'a qilishga ruxsat bor, lekin chiqib bo'lgandan keyin o'z holiga qaytish kerak. Sizda masalan r da bayniga ko'payib ketyapti. Masalan, val asr ko'p turibmanda ozgina val asr ozgina. Aha. O'shani kamaytirsangiz bo'ldi. Xusrdan xuddi shunday. Xusr emas, xusr. Ha, takririni kamaytirsangiz kerak. Ha, yo, takriri o'zi bitta bo'ladi. Bayniya sukunli bo'lgan paytda bayniya sifati bo'ladi, o'shani kamaytirish kerak.
hozir orada shu takriri qanday menga takrir ko'p emasmi? Yo'q, yo'q, takrir ko'p emas, yaxshi. Takrir o'zi bitta bo'ladi, ko'payib ketsa bo'lmaydi, hozir bitta yaxshi. Faqat u ro mahrajga tegandan keyin havo chiqib turadi bir muddat. U ko'p eshitgan odam uni his qila oladi. Ana o'sha chiqib turishligiga bayniya deydi. Masalan, arr deb tursangiz, u takrir ko'payib ketgan bo'ladi. Arr bo'lsa bitta tegdi-yu, undan keyin kelayotgan tovush u bayniya sifati. Ana o'sha narsa sizniki mana bunday arr. Biroz bayniya ketdi. Go'yo shunday chiqadi, o'shani kamaytirsangiz bo'ldi. Rahmat qora aka. Vatawasawda soni yo'g'on qiling, vatawasaw sal amlan boshlangandek bo'lib qolyapti-da. Keyin bil haqqini sal cho'zib yorgandek bo'ldingiz. O'shani oxirini bitta o'qing, vatawasaw bil haqqidan. Vatawasaw bil haqqi vatawasaw bis sabr. Yaxshi. O'sha saw bo'lmasin, baribir so bo'lmayapti. Vatawasaw. Yo'g'onlar, so'g'on qiling. Qolgani bo'ladi. Mis sabr. Yaxshi. Rahmat qora aka. Salomat bo'ling, qolgani yaxshi ko'z tegmasin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Izzatdan Jamshid. Jamshid qori aka, boshlang. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wal asr. Innal insana lafi khusr. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يعشى عيني زيخ شخمي قال ده والعاء مش عيني سهل شخصها وعملوا سهل يعشى والعاء صار دينشي والعصر يعني وش عين يعني والعاد والعصر والعصر يعني كين رايز چیکش yaxshi مخرجن yaxshi topyapsiz faqat bunda ham jahr sifati bordi jarang azgina tovush kelish kerak والعصر sochin ar sizki والعصر والعصر jarangsiz والعصر أزجنا أر توش كيلش كريك خسر ده خد شنده خسر مانا شنده سيزكي خسر نا سيزكي اشتري لابتن مانا خسر مانا شنده اشتري لابتن وتواصل بالحق ده اگر توختسك قف يغان بولد لیکن اولب كتا دياموسي كسرس بارلگو چون يغالي كتب قولد يعني سيزكي وتواصوا بالحق بود حقي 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 ingichka bo'ladi deyilmaydi buni endi ani istiroh jihatidan xato aytgan bo'lamiz-ku lekin yo'g'onligi ketadi deyiladi yo'g'onligi qolmaydi bil haqqi emas bil haqqi tushunadim qolgani yaxshi ko'z tegmasin rahmat salomat bo'ling salomat Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Navoiydan Abdurahmon. Abdurahmon qori aka, qani boshlang. A'uzu billahi minash shaytonir rojim.
بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إيه يا شين ko'stemasin juda ham go'zal, hammasi joyida, mahrajlar ham, sifatlar ham. Davom etaveramiz, xudo xolasa. Katta qorakalardan bo'ling, Abdurahmon qoraka. Ha, ustoz. Rahmat. Bo'ling, juda ham go'zal, ko'stemasin. Rahmat. Xo'p, salomat bo'ling. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Farg'onadan Fahriddin. Fahriddin qoraki boshlaring. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wal 'asr. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يعسى يعسى خوب الخطالة يوخ لكن تشات اتوا بيرت جان جايمس أعوذ بالله من الشيطان بمسن دي شيطان دماغي تقال شيطاني aytingchi ash-shaytoni. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Shaya deb qalqala ham qilib qo'ymang yana. Shaytoni. Shaytoni. Ha, yaxshi. Keyin toga yo'g'onlik beramiz. To emas, o. Ash-shayto. Ash-shayto. Ha, mana mana shunday aytish kerak. Ash-shaytonir rojim. Xo'p. صاد ملان رانا ازغنا سرغالترين والعصر امس والعصر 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 ها يا عشي خسر قاني خسر مش خسر امس خس خسر ها خسر خسر ازغنا سرغالش كريك سين إلا الذين آمنوا دا nunni o'zi g'unnali, lekin undan keyingi mad g'unnasi sizga amanu bo'lyapti. Amanu emas, amanu. Ha, madda g'unnaga ketmasin, qolganlari yaxshi ko'rsatmasin. Xo'p, ustoz, rahmat. Salomat bo'ling. Oxirgi tinglovchimizni eshitishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jizzaxdan Boburjon. Salomat qoraka. Salomat bo'ling, Boburjon qoraka, boshlaring. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يحسن. خب برون يابب يابب أخترين قاه قاه ده. چونكي دماغي كيت قالش بارده مثلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحيم أوزان شكري بنا يوم يوم أقيمة فرقنا سيداس الرحيم الرحيم هوب برنج سوش أغنى لي خبويدس هوب o'sha yuqorida aytganimizdek tuzatish imkoni bor, lekin ko'p kuzatiladigan xato
صاد منان سيندا ازغينا سرغالب اوتين والعصر امس والعصر بلنار بلمس سرغالترين والعصر لا في خسر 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 امس خسر وتواصوا بالحق ديجي اللون ده قال خلبوا بقال ده بلا حق امس بالحق قوغانا يحشي aha qoraga bu sherigim ham bor edi birga topshirmoqchi edik boshqatdan bir qo'ng'iroq qilarlar chunki boshqa tushmay turganlar keyin xafa bo'lib qolishadi bitta qo'ng'iroq bilan bo'lmasam 3-4 ta odam ulab o'qishga nima bo'lib qoladi shuning uchun boshqatdan bir qo'yoqsizlar nasiba qo'shilgan bo'lsa xudo xohlasa nima qilamiz xo'p rahmat qoraga salomat bo'ling Yang bitti eshitib qo'yaylik. Alo. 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 Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Surxondaryo viloyati. Ismim Sharof. O'xuring. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ما شاء الله كوستيما سن حمز جايد كوستيما سن مخرج ليام صفات ليام اعتراض مزيوخ باشق قاقا سورة لغا حركة خلور اسخ دو خالصة كبتك رحمت استاذ سلامت بولين فردام قسن shu bilan bugungi darsimizni nihoyasiga yetkazamiz. Tugatishdan oldin bir marta yana o'qib berishlikka harakat qilamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم